Uh, mamlakatni mustaqilligi shu mamlakatda yashaydigan odamlarni erkinligi bilan ma'lum bo'ladi erkin fikr erkin so'z erkin hayot erkin iqtisodiy tarz uh, turmush hayotni kechishi uh, bilan bo'ladi mana hozir bugungi kunda o'z erkin fikrini uh, ifoda etayotgan to'rt uh, mashhur o'zbek blogerlari hibsda ushlanib turibdi va o'ylashimizcha bu ularni o'zini um, fikri sebepley, fikri sababli fikr qarashlari sababli deb o'ylaymiz bu adham olimov ziyoiddin rahim otabek usmonov miraziz ahmedov to'g'ri ular diniy mavzuda yozadigan e, blogerlar lekin ular hech qachon davlatga qarshi hukumatga qarshi konstit konstitutsion tuzumga qarshi ishid izi har xil yo'nalishlarga targ'ibot qilish bilan hech qachon shug'ullanishmagan balkim ularga teskari qaraydigan ularga qarshi turadigan qar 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 yosh musulmon blogerlar afsuski ularga hozir qandaydir bir tushunmovchilik sababli ularni shu hozir hibs bilan ushlab turishibdi mani fikrimcha bu o'zbekistonni reputatsiyasiga yaxshi ijobiy tarafga emas balki sal salbiy tarafga ta'sir o'tkazadigan bir holat deb o'ylayman tasavvur qiling o'tgan Uh, ajdodlarimiz imom buxoriy bo'ladimi beruniy bo'ladimi ibn sino bo'lishadimi abdulla qodiriy fitrat cho'lpon bular hozir ular shu yulduzlarimizga qarab turishgan bo'lsa bu holatga qarashsa shu yosh yigitlarni fikri uchun fikr qarashlari uchun taqib tazyiqqa uchraganligini ko'rib yoqlashgan bo'larmidi yoki biza boshqa tarafdan ham qaraylik kelajak nuqtai nazardan bu voqealardan keyin o'n yil o'tar yigirma yil o'tar o'ttiz yil o'tar ellik yil o'tar avlodlarimiz bu biza hozir ko'zimizga maqsadga muvofiq chora tadbirlar deb ko'rinayotgan ishlar ularni ko'ziga kamida xato ko'pita zulm xalqqa millatga nisbatan zulm deb baho berib qo'yishmasmikan axir biz bu narsada bosib o'tdiku bu narsadan qanchadan qancha begunoh odamlar ziyoli ilmli mulohazali o'z fikriga erkin fikriga ega bo'lgan odamlar qanchadan qancha qan qatag'onlar bo'ldi yana shu xatoni qaytaramizmi yana shu eski uh, izimizda yuramizmi maqsadga muvofiqlik nuqtai nazaridan salkengroq o'ylash kerak deb o'ylayman manimcha operatsion uh, operativnik darajasidan strategiya darajasida undan ham yuqori tarixiy nuqtai nazardan qaraydigan bir uh, qaraydigan bir yetakchi mamlakat yetakchi ko'z bilan qarash kerak deb o'ylayman o'shanda hamma narsa o'z joyi joyiga tushadi ko'p narsa joyiga tushadi deb o'ylayman jamiyatda turli xil fikr qarashlar bo'ladi turli bahsli munozaralar bo'ladi va kompromislar ham bo'ladi fikrga qarshi fikr bilan g'oyaga qarshi g'oya bilan kurashish kerak va o'zaro kompromislar topa bilish kerak misol uchun mana musannif adham juda yam mulohazali vazmin o'ta chidamli boshqalarni fikriga chidamli tanqidga chidamli tanqid qilganda ham odob bilan tanqid qiladigan inson miraziz ahmedov dizayner tadbirkor kuchli tadbirkor ancha muncha ish joylarini yaratdi o'zi kasbi hunari bilan qanchadan qancha bekorchi yurgan yoshlarga bilimini ulashib hunarini hunarini o'rgatib ish bilan ta'minlashga mutaxassis yetishishiga o'z hissasini hissasini qo'shib kelyapti qolgan ikki yosh bloger ularni fikr qarashlari keskin bo'lib ko'rinaveradi lekin analiz qilaylik bir haqiqiy haqiqatdan ham ekstremistik ruhda yozilgan aytilgan so'zlarmikan Ma una man unaqa deb o'ylamayman shuning uchun to'g'ri tushunish kerakda bular o'zini inson o'zini prinsiplariga qadriyatiga sodiq turgan odam dinini sotmagan odam hech qachon vatanini sotmaydi vatanga eng kerakli paytda eng og'ir paytda shu vatanni shu mamlakatni yetakchisi lideri birinchi chaqirig'i bilan o'shalar labbay deb yoniga keladi yetakchini oldiga birinchi bo'lib ular jonini qurbon qilishga tayyor bo'ladigan odamlar vatani uchun eshit peshit qiz kirmagan shuncha yildan beri ular shu yo'lga kirishmagan endi kirishadimi kirishmaydi xalqimiz ancha bilib qoldi ularni kimligini tashqarida bo'layotgan narsalarni tushunib qolishdi xalqimizga musulmon xalqimizga ishonaylik endi musulmonlarimizi bu o'zbekistonni eng keng qatlami eng bu katta qatlam qachongacha Ka bularga ishonchsizlik ko'z bilan eskicha bir uh, repressiya ko'zi bilan qarayveramiz umid qilamanki uh, bu tushunmovchiliklar uh, uzoqqa bormaydi tezda bularni mani fikrimcha ularni qo'yib yuborish kerak oilasini bag'riga qaytish kerak vatanini xizmatiga qaytish kerak vataniga xizmat qiladigan bolalar bular shu jumladan akrom malik andrey kubatinga o'xshagan yosh iqtidorli kuchli professional mutaxassislar hozir qamoqda o'tirishibdi ularni ishini boshqatdan ko'rib chiqish kerak boshqatdan ko'rish kerak ular axir korrupsioner emas o'g'ri muttaham emas qo'liga qurol olmagan qo'liga qurol olib bir yomon ish qilishga chaqirmagan ular ilm bilan shug'ullanadigan odamlar a bekorga gə o'tirmagan o'tirmaganku deb qo'yishimiz mumkin xalqimiz orasida shunaqa deb o'ylaydigan odamlar bor tarixga qaraylik qanchadan qancha ziyoli ilmli olimlarimiz qatag'onga uchrashdi bular ham shularni qatoriga kirib qolmaganmikan shularni ishini boshqatdan ko'rib chiqish kerak mani fikrimcha yana qaytarib aytaman mustaqil mamlakat mustaqilligi u aholisini erkinligi bilan bo'ladi mana xudoga shukur bemalol erkin o'zimni xalqimga o'zimni jamiyatimga o'zimni hukumatimga murojaat qilyapman manga hech narsa bir to'sqinlik qilgani ham yo'q qilmaydi ham va hech kim manga bu narsani majburlamayapti ham man o'zimni erkin fuqaro o'zbekiston fuqarosi deb bilaman o'zbekiston kuchli davlat o'zbekiston juda ham kuchli potensialga ega aynan shu turli xilliligi bilan turli fikr qarashlari bilan kuchli bo'ladi bir xillik bilan bo'lmaydi rahmat e'tiboringiz uchun ko'p rahmat